Xullas, hurmatli kuzatuvchilar, man keto nonlarim bilan hozir super mazali va foydali, oqsilga boy, omegaga boy, kletchatkaga boy. Mana hozir man o'zimga завтрак tayyorlayapman, yig'yapman завтрак. Вот, hozir shuni qilib olib, shu bilan ishni boshlaymiz. Bismillahi rohmanir rohim. Judayam mazali. Zig'ir nonimiz. Rosa zo'r bu. Xuddi ani ikrali non yeyotganga o'xshaysizlar. Baliq ikrasidek. Super. Mazasi gap yo'q. Kokosli nonimiz endi.